Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorlarimizda Impuls brendidan 300 amperlik, 350 amperlik hamda 400 amperlik электронный сварочный apparatlarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarini aytib o'tib ketamiz. Ungacha kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Bo'lmasa boshladik. Impuls brendidan BMA 300 amperlik электронный сварочный apparatimiz. Apparatimizni o'zini amperajlarini регулировка qiladigan quloqchalari hamda o'zini tablolarida amperajlarini bemalol ko'rib tursalaring bo'ladi. Hamda o'zini ichidan komplekt электронный держак lari, massa kabellari chiqadi. O'zini электронный держак lari tushadigan joylari ham ancha qalin qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. To'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarimizda juda ham sifatli hollarda quyib berishga mo'ljallangan 300 ampergacha bemalol ko'tarib boriga foydalansalaring bo'ladi. 220 volt tokka ishlashga mo'ljallangan. Apparatlarimizni narxini oxirida aytib o'tib ketamiz. Hamda 350 amperlik professionalniy Impuls brendidan сварочный apparatimiz inventorli variantlarda do'konimizga yetib kelgan. Ko'rishlaring mumkin, o'zini korpuslariga ham inventor deb yozib qo'ygan. 140, 150 volt toklarga ham apparatimiz qizib ketmaydi, bemalol ishlayveradi. Bunda ham o'zini quloqchalari hamda tablolari mavjud bo'ladi. Bunga qaraganda buni электронный держак tushadigan joylari katta bo'lmaydi, bir xil bo'ladi. Ikkalasi ham to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritishga mo'ljallangan. Hamda 400 amperlik Impuls brendidan eng zo'r электронный сварочный apparatimiz yetib kelgan. Bu ikkalasini korpusi bir xil bo'ladi, lekin ichki sxemalari bunga qaraganda ancha mukammal qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, bunda forsaj rejimlari mavjud. Bunda bo'ladigan bo'lsa, bitta amperajni o'zini quloqchasini регулировка qilib ishlatsalaring bo'ladi. Forsaj rejimlarida elektrodlaringni nechilikka eritishga qarab bemalol регулировка qilib ishlatasizlar. Juda ham sifatli hollarda svarka qilishga mo'ljallangan bo'ladi. Amperajlarini ham bemalol 400 ga ko'tarib foydalansalaring bo'ladi. Shu ikkalasiga qaraganda uni электронный держак tushadigan joylari ham ancha qalin qilib ishlab chiqarilgan. Ichidagi kondensatorlari 8 talik kondensator bo'ladi. 24 soat tindirmasdan ishlatsalaring ham apparatimiz bemalol ishlab beraveradi. Apparatimizga garantiya 6 oygacha beriladi. Kimga qanaqa сварочный apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan bo'ladi. Barcha turdagi svarka apparatlarni bizning do'konimizdan xarid qilsalaring bo'ladi. Bu apparatlarning narxiga keladigan bo'lsak, 300 amperligining narxi 85 dollardan, 350 amperligining narxi 110 dollardan hamda 400 amperligining narxi 130 dollardan qilib beramiz. Kanalimiz obunachilari uchun skidkalari mavjud bo'ladi. Hamda Weller brendidan arzonroq сварочный apparat qidirib yurgan akalarimiz uchun uyga, xo'jalikka ishlatsa bo'ladigan 250 amperlik сварочный apparatimiz qishga kirib kelyapmiz. Past uylarga ishlashga mo'ljallangan qilib olib kelib qo'yganmiz. 3likkacha bo'lgan elektrodlaringni bemalol eritib berishga mo'ljallangan 250 ampergacha kuchlanishlari bemalol ko'tarib beriladi. Apparatimiz mini kichkina variantda bo'lgani bilan 3likkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib beraveradi. Uyga, xo'jalikka yoki ishxona, korxonaga ishlab chiqarishga qanaqa сварочный apparat qidirib yurgan akalarimiz bo'lsa, kelaverasizlar. Plazma rezdislarmi yoki kemping сварочный apparatlarimiz hamda mana argon svarka apparatlarimizdan ham yetib kelgan. 14 xildan ortiq metallarga ishlov beradigan argon svarka apparatlarimiz hamda kemping svarka apparatlarimiz Uragan brendiga tegishli hamda Impuls brendiga tegishli bo'ladi. Hamda shu apparatlarimizda to'rttasini bittada qilib ishlab chiqarilgan multimetni сварочный apparatimiz plazma rez, kemping svarka, argon svarka hamda электронный svarka qilishga mo'ljallangan to'rtta svarkani shu bitta сварочный apparatni o'zi bemalol qilib beraveradi. Kimga qanaqa svarka apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimizni eslatib o'tamiz. Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. 12 ta viloyat bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi.